Assalomu alaykum, qo'chqor ishqibozlar, chorvaga ishqiboz bo'lgan aka ukalar. Muhammad Yunus Uz chorva savdo kanali yana o'z faoliyatini davom ettirishni boshladi. Mana birinchi partiyamizga Hisor qo'chqorimiz. Qo'chqorimiz 4 yashar qo'chqorimiz. 4 yashar qo'chqorimiz mana. 4 yashar. Mana oldi to'shlarini, kengliklari, joylashuvlari mana. Xudo xohlasa mana shunaqa simjun qo'chqor mana. Mana junlar mana simjun bo'lib ketadi inshaalloh. Mana shunaqa simjun. Qo'chqorimizni mana balandliklari 95 plyusga beramiz mana. Uzunligini 1 plyusga beramiz inshaalloh, mana 1 plyusga beramiz. Xudo xohlasa. Qo'chqorimizni bellarini, kengliklari mana simi inshaalloh mana bu simjun bo'lib ketadi. Xudo xohlasa mana. Mana bu simjun bo'lib. Xudo xohlasa mana. Orqa raziyatlarning joylashuvlari, orqa kengliklari mana. Qo'chqorimizni mana ko'rinishlari. Qo'chqorimiz Andijon shahrida 90 telefon raqami 97 581 37 31. Aloqaga chiqing. Muhammad Yunus chorva savdo kanali yana faoliyatini boshladi. Likelar bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa inshaalloh mana bunaqa chiroyli qo'chqorlarni sizlarga biz taqdim etishda davom etamiz. Arzon narxlarda xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu birinchi partiyamiz bo'ldi. Inshaalloh keyingi partiyamizga ikkinchi qo'chqorimizni ko'rsatamiz. 3. Mana qo'chqorimiz yurishlari mana. Mana qo'chqorimiz. Mana. Mana bu birinchi partiya qo'chqorimiz bo'ldi. Ikkinchisini endi taqdim etamiz. Mana aziz Muhammad Yunus chorva savdo kanalining aziz mana ikkinchi partiyamizga qo'chqorimiz mana. Qo'chqorimiz mana ko'rinishlari, mana oldi to'shlari, joylashuvlari mana. Kengliklari mana. Qo'chqorimiz endi 2 yashar bo'ldi mana. Mana oldi galbanoslari mana. Mana. Endi 2 yashar bo'ldi. Haqiqiy toza mana simju qo'chqorimiz mana. Mana qo'chqorimiz orqa razyetlari, joylashuvlari mana. Qo'chqorimiz ancha sho'x. Mana qo'chqorimizni mana balandliklari. Mana qo'chqorimiz uzunliklari. Mana qo'chqorimiz uzunliklari. Mana orqa razyet joylashuvlari mana qo'chqorimiz. Qo'chqorimiz Andijon shahrida 97 581 37. Likelarni bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Mana qo'chqorimiz buyuklari. Like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Assalomu alaykum yana bir bor. Mana 3-chi partiyamizga ham Hisor qo'chqorimiz, toza simjun qo'chqorimiz mana. Mana toza simjun qo'chqorimiz mana. Yot. Mana. Orqa to'shlarini mana. Mana kengliklari mana. Mana qo'chqorimiz endi 2 yashar bo'ldi mana. Mana qo'zi hali desa ham bo'ladi buni. Mana 1 yillikda mana. Mana qo'chqorimiz. Mana qo'chqorimiz orqa razyetlari ko'rsatgan operator mana. Mana qo'chqorimiz. Mana bellarini, kengliklari mana. Mana uzunligini mana. Biz moncha demaymiz, o'zinglar bilib. Mana. Boshlang'ich joyini ham ko'rsatib qo'ying. Mana. Balandliklari. Muhammad Yunus Uz Chorva Savdo kanaliga obuna bo'lib, layk bosib turinglar. Kanalimiz yana qaytadan tikkalab, qaytadan boshladik. Inshaalloh har kuni sizlarga qo'chqorlarimizdan, sog'liqlarimizdan, qo'zilarimizdan qo'yib, shularni layk bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Bosh qo'chqor 97 581 37 31 Andijon shahri. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar, narxlarni kelishtirib beramiz inshaalloh. Falon mingcha dollar, malon mingcha dollar emas bular inshaalloh. O'zimiz kelishtirib beramiz, xudo xohlasa mana. Qo'chqor, mana qo'chqorimiz, mana yurishlari mana. Mana. Mana qo'chqorimiz mana. Qo'chqorimiz eslab qolinglar, bu 3-partiyamiz bo'ldi mana. Mana. 3-partiyamiz bo'ldi. Endi xudo xohlasa sizlarga 4-partiya qo'chqorimizni ko'rsatamiz. Mana inshaalloh mana. Mana qo'chqor ko'rinishlari. Alloh deb yozib qo'yinglar kommentariyaga. Mana shuni boqqanga rahmat, otingga rahmat deb like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Otamizni haqqiga duo qilib turinglar. Otamiz olamdan o'tgan otamizni haqqiga duo qilinglar. Mashalloh deb joylari jannatdan bo'lsin deb duo qilib qo'yinglar. Bu 3-partiya qo'chqorimiz bo'ldi. Endi 4-partiya qo'chqorimizni Xudo xohlasa taqdim qilamiz inshaalloh. Mana inshaalloh 4-partiya qo'chqorimiz ham mana chiqdi. Oq ishqibozlariga mashalloh. Allohni Arslonning sifatiga iymon keltirib qo'ydi. Mashalloh mana qo'chqorimiz. Ranglarini xilma-xilligini qarang. Kallalari garbanos, quloqlari uzunligi, oldi to'shlari joylashuvlari mana. Mana inshaalloh. Endi 2 bo'ldi mana qo'chqorimiz mana. Endi 2 bo'lyapti mana. Mana oldi ranglari, kalla rang bo'lakcha, oldi to'shlari mana. Quloqni mana kengliklari mana. Mana kallalar. Garbanos. Mana orqa razizlar. Orqa dumbani ham rangi bo'lakcha. E'tibor beringlar. Mashalloh. Mana bu 3-partiya qo'chqorimiz hali. Bitta qo'lda turishganda mana. Mana qo'chqorimiz. To'shlari, joylashuvlari, bilalar, baquvvatlari mana. Mana. Mana bilaklar. Bu to'shlar joyli. Kallani qaranglar, kallar. Mashalloh mana. Ular bering metrda. Mana qo'chqorimizni. Mana qo'chqorimiz. Mana qo'chqorimiz uzunliklari. Boshdan ko'rsating operatsiya. Mana haqiqiy sovutilgan tayyor. Mana inshaalloh. Shunday bo'lib qo'shib olasizlar, qo'ylar kuylagan bo'lsanglar inshaalloh mana yaxshi-yaxshi bo'ladi o'g'lim mana. Mashalloh mana bu Muhammad Yunus Uz Chorva Savdo kanaliga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, shunaqa chiroyli qo'chqorlarni inshaalloh mana. Shunaqa qo'chqorlarni, shunaqa qo'chqorlarni taqdim qilib turaveramiz mana. Mana ko'proq qo'chqor qo'yib ular mana ikkovini olinglar mana inshaalloh. Yengil qilib beramiz pullarini. Xudo xohlasa mana. Ikkovini qaranglar. Mashalloh. Mana qo'chqorimiz turishlar mana. Bu 4-bo'lim 5-oldim operator. Like bosib obuna bo'lib unutmanglar. Telefon raqamlarimiz 97 581 37 31. Andijon shahrida qo'chqorimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu 4-partiya yo'lni material. Bu 5-partiya bu. 5-partiya. Inshaalloh mana endi Xudo xohlasa 6-partiyani taqdim etamiz. Qanaqa 5 bo'ladi? Dumbil. Assalomu alaykum, Muhammad Yunus Usta va kanal, mana 1-partiyamiz. Qora Hisor qo'chqorimiz sotib chiqqan garbanuslar. Mana tishlari mana 4 yashar mana. Endi 4 yashar bo'lyapti mana. Mana oldi to'shlar joylashuvlar mana. Maşallah deb qo'yinglar mana. Kengliklari mana. Mana. Qo'ylar junni oldirib qo'yganmiz. Orqa razrezlar mana. Mana. Orqa joylashuvlar mana. Garbanosga e'tibor beringlar, garbanosga mana. Mana. Tumshug'i qo'yinglar, joylashuvlar mana. Maşallah. Haqiqiy mana. Mana qo'chqorimiz bo'ylari. Mana. Pastdan oling operator. Pastdan ko'rsating. Metr butunligini ko'rsin. Muhammad Yunus Uchar va Savdo kanaliga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Mana uzunliklari. Orqa raziyatlar mana. Chiqib aloqaga chiqaverasizlar. Bu holatdagi narxini telefonda kelishtirib beramiz inshaalloh. Mana qo'chqoramiz. Mana. Mana qo'chqoramiz. Salomatliklari mana. Mana qo'chqoramiz. Maşallah. Bu 5-partiyamiz bo'ldi. Endi 6-partiya qo'chqorimizni taqdim etamiz. Inshaalloh. 3. Assalomu alaykum yana bir bor mana Muhammad Yunus Uchar va Savdo kanaliga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Mana oxirgi partiya qo'chqorimiz. Toza Qirg'iziston quloqlari butun mana. Inshaalloh mana tishlari. Qo'chqorimiz mana. Mana qo'chqorimiz oldi to'shlari, mashalloh. Mana. Mana qo'chqorimiz orqa razizlar ko'rsatgan operator. Rangi inshaalloh mana. Mana shunaqa rangi biz junni olib qo'ydik, Xudo xohlasa mana. Mana shunaqa bo'ladi rangi inshaalloh mana. Mana bunaqa simjun mana shunaqa rangda bo'ladi mana. Buni biz junlarni olib qo'ydik buni. Mana qo'chqorimizni balandliklari mana. Mana qo'chqorimiz uzunliklari mana. Orqa razizlar mana. Maşallah. Qo'chqorni qaranglar. Allohga hamd bo'lsin. Garbanosni qaranglar, garbanosni. Tishlarini yoshligini mana. Hali 3-4 yil bemalol qo'ylarga qo'shib mana. Tayyor sovutilgan, kuylagan qo'chqoringizga shunday olib borib qo'shaverasiz inshaalloh mana. Oldi to'shlar. Bunday baquvvatlari mana. Mana shunaqa jun bo'ladi inshaalloh mana. Junimizni olib qo'ydik. Xudo xohlasa Muhammad Yunus Uchar va Savdo kanaliga obuna bo'lib, like bosib, otangga rahmat. Shunaqa qo'chqorlarni arzon chiqarib berib turaver deb obuna bo'lib aloqaga chiqaveradi inshaalloh. Narxlarni kelishtirib beramiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Mana. Mana qo'chqorimizni mana. Bu oxirgi partiya qo'chqorimizni obuna bo'lib, unutmanglar. Inshaalloh sizlarga mana qo'chqorlar taqdim etishda biz davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.